Assalomu alaykum. Turfa olam bugungi videorolikda siz so'ragan mavzulardan biri Dubay haqida siz bilgan va bilmagan ma'lumotlarini siz azizlarga taqdim etadi. Ayrim muxlislarimiz Dubay haqida bizdan ko'ra ko'proq ma'lumotga egaligini bilgan holda, agar kamchiligimiz bo'lsa, bizga bu haqda yozishlarini iltimos qilgan holda mavzuni boshlaymiz. Dubay aeroportiga qo'ngandan keyin har bir fuqaro ko'zini lazer nurlar yordamida tekshiruvdan o'tadi. Bu esa ushbu hududdan oldin deportatsiya qilingan fuqaroni o'z navbatida bu safar bu yerga kirmasligini va kira olmasligini ta'minlaydi. Keyin esa ushbu holat uning ikkinchi marta Dubaydan deportatsiya qilinishi bilan yakunlanishini alohida ta'kidlab o'tamiz. Endi Dubay iqlimi haqida. Dubay iqlimi juda namligi va ob-havoning juda issiqligi bilan dunyoning boshqa mamlakatlaridan ajralib turadi. Fakt: yoz oylarida Dubayda ob-havo 50 gradus issiqni, namlik esa 90% ni tashkil etadi. Binolar ichidagi sovutgichlarning muntazam to'xtovsiz ishlab turganini bino tashqarisidagi oynalarning namligidan bilish mumkin. Agar kimda-kim Dubayga borib o'z sohasida osmonlarga teng bo'lgan pul ishlayman deb o'ylasa, u juda, ha, ishoning, juda qattiq yanglishadi. Agar u o'z sohasining chinakam professional mutaxassisi bo'lmasa, Dubay professionallar shahri. Bu yerda ishga joylashish uchun shu darajada tajriba kerak bo'ladiki, bu tajriba bilan bemalol, ishoning, siz sizga o'z bag'ridan joy berib, non, tuz va ilm bergan o'z ona vataningizda ham yaxshigina pul ishlab topa olasiz. O'zbek tilida kompyuter o'yinlari sirlarini sizga o'rgatishda yaqindan yordam beradigan Let's Play Uz kanaliga obuna bo'ling. Kanal birinchilardan bo'lib ushbu yangilikka qo'l urdi. Kanal manzili yuqorida. Albatta qiziqib ko'ring. Statistik ma'lumotlarga qaraganda Dubay aholisining 90%ini bu yerga boshqa davlatlardan kelib ishlayotgan kishilar tashkil etarkan. Bu sonlar esa yildan yilga 10%ga oshib borayotganligini aniq ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. Dubayda alkogolli ichimlik ichgan holda, ya'ni mast bo'lib ko'chada yurish qamoqxonaga o'tirish bilan xulosalanadi. Restoran va mehmonxonalarda alkogolli ichimlik sotib olish muammo emas. Biroq juda qimmat. Chekish esa faqat ko'chada. Qanday bo'lishidan qat'i nazar, jamoat joyida chekish qat'iyan taqiqlanadi. Dubay metrosida ayollar uchun alohida vagonlar mavjud bo'lib, shahar ko'chalarida ham ayollar uchun xizmat qiladigan alohida taksilar va avtobuslar bor. Bu ularning mentalitetidan kelib chiqqan holda yo'lga qo'yilgani sizga ham sir bo'lmasa kerak bizningcha. Dubayda yerli xalq vakillariga, ya'ni arablarga Dubay hukumati cheksiz imkoniyatlar beradi. Masalan, oila qurish, ya'ni nikoh to'y uchun 19 ming AQSh dollari. Oilada farzand tug'ilsa 50 ming dollar shundayligicha Dubay hukumati tomonidan arablarga armug'on etiladi. Dubayda sayyohlar tashrif buyuradigan asosiy binolardan biri bu dunyodagi eng uzun bino Burj Khalifa bo'lib, u 2010-yil 4-yanvarda ochilgan. Uning balandligi 828 metrni tashkil etib, mazkur bino 163 qavatdan iborat. Yana bir qiziq ma'lumot. Bu shaharda olib borilayotgan qurilishlar shu darajada ko'pki, dunyodagi qurilishlarda ishlatiladigan kranlarning 20% Dubayda joylashgan. Asosiy ishchi kuchi esa, ya'ni chetdan kelib ishlaydiganlarning asosiy qismini Hindiston va Pokistondan kelib ishlaydigan migrantlar tashkil etadi. Dubay politsiyasi yer yuzidagi barcha davlatlardagi politsiyalardan tubdan farq qiladi. Sababki bu yerdagi politsiya mahkamalari eng qimmat avtomobillar bilan ta'minlangan. Ma'lumot o'rnida ularning eng so'nggi rusumdagi Bentley, Lamborghini, Bentley avtomobillari bilan ta'minlanganini aytib o'tamiz. Dubay aeroporti dunyodagi eng qimmat tayyoragoh sanaladi. Aeroport xizmatchilari oyiga tasavvur qiling 20 ming AQSh dollari miqdorida maosh olishadi. Dubay aeroportidan samolyotlar 72 ta mamlakatga parvoz qiladi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Sizdan faqat like.
eng qiziq ma'lumotlar oldinda.